Assalamu alaykum. Comfort Tuning sahifasını muntazam ravishda kuzatib boruvchi vatandoshlar. Alhamdulillah bizning akalarimiz shu Xitoydan narsa olib kelishadi. O'shanga azgina ukalariga yaxshilik qilishlik uchun o'zligi video tashlashdi menga internetdan. Ukam hamnaqa instrument bor ekan Xitoyda deb aka olib keltirib bering dedim. Bitta onadan dünyaya kelgan ekanmiz, o'shanga alhamdulillah akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Hozir bizga olib kelib berishdi. Ana endi O'zbekistondagi mashina narsaga xizmati tushgan akalarimizning ishini qilib, Xudo xolisi duo olishga harakat qilamiz. Bular sababchi bo'lgan akalarimizga katta rahmat aytamiz. Asobinni Raddon ekan, Doston ekanga. Hozir mana buni bosib tursak, qizibotdi. Qizigandan keyin o'sha singan joyiga, tutashgan joyiga bitta bostirib qo'yib yuborsak, Xudo xolisi cho'tki ishlayapti. Bosib. Kimda inamarka yoki boshqa avtomobillarni mana shunaqa sotuvda kam bo'lsa, noyob bo'lgan narsalar sinib qolsa, yoki bamperlari sinib qolgan bo'lsa, olib kelsanglar Xudo xolisi sifatli qilib yana berishga harakat qilamiz. Lekin endi malyarka, shpakilovka yoki ya'ni stiklovatlarni qilmaymiz-ayu, ularni ustida qildirib olasizlar, lekin cho'tki qilib yana berishga harakat qilamiz. Lekin proshni bo'ladi mana. Biz hozir yamadik. Qo'limizni o'zi umuman yamagan joyimizdan qo'limizni ko'tarsak ham tushib ketmayapti. Lekin buni kleylash variant emas-da endi. Variantligi variant, lekin kley proshni bo'lmaydi bunaqa. Andaqa bitta qo'lni ushlasangiz, akfixmi, manual kleymi, ab kleymi bu darajada ushlamaydi. Buni kallasini ishlagan, kallasidagi odamlar ishlab chiqargan, hozir bizga ham nasib qoldi. Xudo xolisi bu narsadan yaxshi foydalanishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat. Videoga o'tgan birodarimizga ham katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Jazakallohu xayr.